Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hormanglar, salomatmisizlar? Akalar, xudo xolasa bugun sanamiz 8-mart. Kundan xudo xolasa ajoyib bir quyoshli bo'lib turibdi. 8-martda shu kunga mos bugun sizlarga shu ekranda ko'rib turgan gulbodom ayg'irga o'xshagan baytal, hali tug'magan toy. 3 dan 4 ga o'tibdi. Hozirgi yoshi mana bahor keldi, 4 yosh bo'ldi deydi. Menga berilgan ma'lumot bo'yicha. Bu toyi yo'g'onligini ko'rsatib qo'yaylik-da. Toyi mana yo'g'onligini qarang. Kattaligidan ekran uncha o'tni sig'dira olmayapti. Xo'p, toy egalarining telefon nomerlari ekranda bo'ladi. Biz bermagan ma'lumotlarni polni qolib ketgan ma'lumotlarni o'zlaridan so'raysizlar. Kimga qiziq bo'lsa shu toy sotiladi. Mana bosgan bosuvlarni qarang. Hozir buni parodasi nima, qaydan kelgan, qandoq, polni hamma ma'lumotlarni shu akam o'zlari beradilar. Hormang aka, salom. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Aka, biyani go'zal nasrab qo'ygan ekansiz-ku? Laqabi nima buni aka? Gulbodom. Gulbodom deysizlarmi? Gulbodom, o'ziga moslab. Gulbodom. Yoshini 4 yosh dedingiz-a? 4 yosh. Endi 4 yosh bo'ldi. 4 ga to'lgan. Hali bola tug'magan. Yo'q, hali qo'yilmagan bu. Parodasi nima buni aka? Endi biz Rossiyadan olib keltirdik aka. Rossiya? Ha, Rossiyada uramiz. Oyoq qo'llari lekin orasidagi masofa juda uzun ekan. Uzun. Qanaqa bola berishdan qat'iy nazar baribir ayg'irga qaraydi-ku. Birinchi bolani baribir o'ziga o'xshatadi deyshadi ko'pchilik. Baytal birinchi bolani o'ziga o'xshatadi, keyin ayg'irga o'xshatib beradi deyshadi. Mana shunaqa bichimlik ot qilaman deydigan aka-ukalar xudo xolasa bugun ayni muddao shu baytal sotuvda. Laqabi Gulbodom. Bo'yi qancha chiqadi buni? Bo'yi 1.72, 1.73 uni 1.70 ga olursan aka. 1.70 ha? 1.70. Gulbodom. Xudo xolasa buni kuyi kelmaganini sezdingmi? Uje tayyor, xudo xolasa. Tayyor ha? Uje yaqinda uje kelib qoladi. Uje o'zi qildim, matkalarda muammosi yo'q, shamollashlari yo'q, toza matkalar hammasi. Ha. Uje tayyor. Veterinar ko'rib anaqa xulosasini bergan. Sog'lom. Tayyor holatda. Tayyor. Yeb-ichishlari qalay? Yeb-ichishlari zo'r aka. Muammosi yo'q. Bu hozir otxonada turibdi, yaylovda emas? Yo'q, otxonada turibdi, hali yaylovga chiqmadi. Jonivor. Ko'z tegmasa, yaxshi narsa ekan. Unaqa tishlab tepib, otxonaga kirganda odamdan hurkib qochib, burchakka borib olib. Yo'q, unaqa emas, bu o'zi asu. Yaqinni qo'lga o'rgatdi. Lekin unaqa odamni tishlaydigan, tepadigan qilig'i yo'q. Yo'q o'shaga. Sal cho'chishi mumkin, lekin unaqa qilig'i yo'q. Bo'ldi. Xo'p, Gulbodom sotuvda. Ma'lumotlarni berdik. Manzil Toshkent shahar, ipodromga kelasizlar. Telefon nomeri bo'ladi. Endi aka bitta qiziqarli ma'lumot, oxirgi ma'lumot. Narxi bizga qiziqarli aka. Narxini 15 ming domimizga kelishtirib beramiz endi. 15 ming, ha? Xafa qilmaymiz, xudo xolasa. Oladigan odam xursand bo'ladi. Bo'ldi. Xudo xolasa 15 ming dollar kam bor ekan. Aka, mabodo klientlar bilan kelishib qolsangiz-da, endi baribir kimdir minishga qiziqadi. U menga qilolmasligi mumkin-da. Sizlar o'zingiz menga qilib berasizmi? Shu yerda bor aka, tarbiya qiluvchilar bor. Tarbiya qilsa bo'ladi. Kelishsak, дополнительный услуга bo'ladi. Bor ular aka. Hammasini qilib beramiz. Xo'p, biyamiz sotuvga qo'yildi. Aloqaga chiqasizlar. Oyoqlarni bitta yaqindan yaxshilab olib beray. Oyoqlarda nuqson yo'q mana. Oyoqlar ishiq-pishiq yo'q.